Namangan shahridagi Nurobod Fura petani ichidamiz. Lori.uz bilasizlar, ichki va tashqi yuklarni tashuvchi logistika kompaniya. Shopir akalarimizga mana shu Lori.uz tomonidan berilgan sovg'alarni tarqatishni boshlaymiz. Ketdik. Легендарный Uzman. Shu shopir akamizdan hozir so'rab ko'ramiz, Lori.uz bilarmikinlar? Horman aka. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Mikrofonni. Telegramdagi Lori.uz bilasizmi aka? Ha, bor. Yuk markazi, yuklarni olasiz. Ko'rsatib qo'ysangiz ularga kamera. Mana Lori.uzga a'zo bo'lgan ekanlar. Aka, sizga sovg'amiz Lori.uz tomonidan. Aha, sovg'a ham berasizlar. Albatta. Xo'p. Gruppani sizga foydali tomonlarini bilasizmi? Ha, foydasi zo'r. Foydali tomonni eslatib o'tib ketaman akalar. Alohida qilib bo'lim qilib ajratib qo'yilgan. Siz qaysi viloyatda turgan bo'lsangiz, masalan, hozir Namanganda turibmiz. Siz Namangan bo'limini tanlasangiz, Namangan viloyatidan chiqib ketadigan yuklarni osongina olib chiqib ketishingiz mumkin. Vaqtingizni anchagina tejaysiz bunda. Sovg'alarni tarqatishda yana davom etamiz. Aka, Sizga rahmat. Navbatdagi sovg'amizni mana shu FAV avtomashinasini egalariga topshiramiz. Xorman aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mazangiz yaxshi? Qaysi viloyatdansiz? Surxondaryoda. Telegramdagi Lori.uz bilasizmi aka? Ha, yuk markazi. O'shanga obuna bo'lganmisiz? Bitta ko'rsatib qo'ysangiz. Shuni yuboramiz ko'proq. Ha, o'zi hamma oladi. Bir orada o'chib ketib qoldi, yana qaytadan tiklab qo'yildi. Qisqa vaqt ichida yana hozir 22 mingdan oshiq obunachiga ega bo'ldi aka. Ichki Ha, yuk bor ekan. bor, Ha, ko'rsat. tashqi yuk bor, mana yuk bor. Aka, sovg'amiz Lori.uz tomonidan sizga. Rahmat. Hop, sovg'a. Hop. Navbatdagi sovg'amizni mana shu DAF Euro 5 ni shopirlarga beramiz. Assalomu alaykum. Xorman aka, yaxshimisiz? Qaysi viloyatdansiz? Andijon viloyati. Sir bo'lmasa necha yildan beri shopirchilik qilasiz? 7 yildan beri. Endi bu sohani o'ziga yarasha qiyinchilik taraflari bo'ladi. Qanaqa qiyinchilik taraflari bor aka? Endi o'ziga yarasha hamma sohaga qiyinchiligi bor ekan, bunda ham oz emas, bor endi. Hamma ishda ham bor. Hop, akamiz Lori.uzga a'zo bo'lgan ekanlar, tekshirib ko'rdik. Aka, bu sovg'a sizga Lori.uz tomonidan. Ichki va tashqi yuklarni tashuvchi logistika kompaniya. Tez kunda ilovasi ham chiqadi. Ilovasida barcha qulayliklarga ega bo'ladi aka. Ha, sog' bo'ling. Rahmat sizlarga. Xo'p. Agar siz shofyor bo'ladigan bo'lsangiz, hali ham Lori.uzga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, a'zo bo'lib qo'ying. O'zingiz uchun anchagina foydali. Bu videoni Lori.uz Instagram sahifasi bilan ulab qo'yamiz. Lori.uz Instagram sahifasiga o'tadigan bo'lsangiz, Telegramdagi yuk guruhi linkini qoldirilgan. Shu link ustiga bosadigan bo'lsangiz, o'zi avtomatik tarzda guruhga o'tib ketib, yaxshi narxdagi ishonchli yuklarni olishingiz mumkin.